Hamma-hammaga assalomu alaykum. Go kodingga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz Qism app dasturimizning 2-chi qismini boshlaymiz. Ha, aytgancha, Qism appning 1-chi qismini videoning tagida qoldiraman. O'shandan kirib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Qani bo'lmasa, boshladik. Endi Qism appning 2-chi qismiga o'tamiz. Qism appning 2-chi qismini boshlashdan oldin men Googlega o'tib, YouTube kanal YouTubega kirib, o'z kanalimdagi Qism app 1-chi qism videoning tagida yozib qoldirgan linkga, ya'ni GitHub linkiga, ya'ni kodimning birinchi part, ya'ni Qism appning 1-chi qismining yakunlangan kodini olish uchun quyidagi linkga kiraman. Bu videoyimning havolasini tagida qoldiraman, videoyim tagida qoldiraman, kirishlaringiz mumkin bemalol. Xo'p, endi GitHubga o'tdim. Endi chiqib ketsam bo'ladi nargindan. Bu joyda kodni, ya'ni kodimizni ko'chirib olish uchun download zip qilib, zip formatda ko'chirib olsa bo'ladi yoki GitHub http url https url orqali kopiya qilib ko'chirib olsa bo'ladi. Tushunarlimi? Undan oldin sizlar Git'ni o'rnatib olgan bo'lishingiz kerak. Archer bosish orqali mana yozaman. Git clone, endi bu joyga boya kopiya qilgan nimamizni URL'imizni olib kelib tashlaymiz va yoniga oxiriga faylimizning nomini yozamiz. Nima yozamiz endi? Finish yoki finish part 1 desak ham bo'ladi. Part 1, tushunarli, finish part 1. Mana cloning into finish part 1, ya'ni shu nom orqali, ya'ni shu nomdagi folderni yaratib, bizga quyidagi GitHub linkidagi kodlarning hammasini klon qilib olib kelib berdi. Git, tushunarlimi? Endi cd kirib, o'shanga yozamiz mana finish part yoki qisqa yozish orqali mana tabni bosib borib yaratsangiz ham bo'ladi. Tushunarlimi? Qisqa klavish tabni bosib orqali yaratasiz. Xo'p, cd kirib kodimizga kirdik. Endi mana folderimiz nomi finish part 1 va bu joyda GitHubda, ya'ni birinchi master birinchi bo'lganligi ko'rsatib turibdi va bu joyda GitHubda olinganligi tushunarli, ha? Xo'p, endi kodni yozish orqali VS Code ochib olamiz. Tushunarli. Endi index.html xuddi oldingi darsimizda qanaqa rang qilgan bo'lsak, xuddi o'shunaqa rang qilamiz. Buni agar bilmasangiz, oldingi darsni ko'rsangiz mumkin bo'ladi. Open with live server. Tushunarli? Open with live serverga bosamiz. Va u o'zi bizga avtomatik ravishda brauzerni ochib beradi. Mana bizada qilgan joyimiz faqat quyidagidan iborat edi. Savolning 1 va 2 raqami va operatsiyasi random orqali chiqadi. Keyin 4 javob shunga mos holatda, bu ham random bo'ladi. Buning ichida bitta to'g'ri javob ham bo'ladi. 73 plus 100 bo'ladigan bo'lsa 173 to'g'ri javob ham bor. Tushunarlimi? Mana bizada shunchaki hali chizib berdik. Bularni hali nima qilib tekshirib, mana bu joyda pointslarni chizib berish, nimalarni qilmadik. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu joyda ham xato qilgan ekanmiz. Mana bu joyda 5 emas, mana bu joyda 1 bo'lishi kerak edi, chunki tartib raqami bo'yicha. Kelinglar, o'shani ham bitta ko'rib qo'yamiz oldin. Mana bu joyga 5 qo'shib qo'yganmiz, 1 qilib qo'yamiz shuni. Bo'ldi. Tushunarlimi? Mana 1 bo'ldi. Xo'p, undan oldin men sizlarga bitta nimani aytib o'tay. Banda bu dasturimni to'liq tayyor versiyasini qilganman oldin. Sizlarga o'shani run qilib qanaqa qilishimiz kerakligi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamanda. Mana bu joyda run bo'lgan, tushunarlimi? Mana start quiz to'liq mana shuni qilamiz. Start quiz bosilgandan keyin nima bo'ladi? Test boshlanadi. Mana bu joyda 10 sekund sanashni boshladi. Mana 189 error 189 0 bo'ldi. Mana shu joyda xatoligimiz bor. Qaranglar, hammasi 0. Qaysini bossak ham to'g'ri bo'ladi. Xo'p, buni ham keyin ko'rib chiqamiz. 132 ko'paygan 41. Oxir 2 bilan tugaydi. 2 bilan tugaydigan 2 ta holat, 2 ta son bor. Menimcha shu bo'lsa kerak. Yo'q, xato ekan. Boshqasi ekan. 35 ko'paytirib 4 0 bilan tugaydi. Deb javob. Tushunarlimi? Ya'ni to'g'ri. Xo'p, bu ketma-ket ravishda keyingi savolga ham o'tib ketyapti mana. O'z bosganimiz bilan keyingi savolga o'tib ketadi. Davom etaveramiz. Mana hammasini bosib, ya'ni bizni bularni endi to'liq yakunlashimiz kerak. Tushunarlimi? Mana umumiy total points chiqadi. To'g'ri javoblar soni mana yashil, 4. Vaqtdan ulgurmagan va xato javoblarim soni 11 ta. Tushunarlimi? Umumiy balim 40 ball. Buni refresh beradigan bo'lsak, mana start quiz chiqib turibdi. Tushunarlimi? Aynan o'shandan ko'rib qilamiz. Endi biz buni chizdik. Oldingi nimamizda o'zimiznikida buni chizib oldik, buni ham chizib oldik. Endi nima qoldi? Mana buni chizamiz, keyin sekund tamerlarini qo'yamiz. Bo'ldi, shu bilan dasturimiz to'liq ishlaydi. Keyin qiladigan narsamiz oxirga, ya'ni start quiz deganini qo'shamiz va oxirga natijani tekshiradigani bor-ku. Oxirgi natijani tekshiradigan. Aynan mana shu. Total points o'shani ham qo'shib qo'yamiz. Tushunarlimi? Hozircha davom etamiz. Boshlashimizdan oldin oldingi darsimizda aytgan kodimizni to'liqroq tushuntirib beray. Kelinglar.
o'shani qisqacha bir ozgina vaqt ajratib tushuntirib beraman. Bizda umumiy funksiyalarni ikki xil funksiyaga bo'ldik. Bular render functions va logical functions, ya'ni mantiqiy funksiyalar va chizib beruvchi funksiyalar hisoblanadi. Bu joyda global o'zgaruvchilar oldim. Bu dum orqali olingan hammasi, tushunarlimi? Document object model orqali olingan o'zgaruvchilar. Bu bizga browser bilan javascriptni, ya'ni index.html faylimiz bilan javascriptni bog'lashimizga yordam beradigan API hisoblanadi dum. Xo'p, result total points bu ham xuddi shularga o'xshagan, shunchaki pastga tushib qolibdi. Keyin tests degan bor. Bu tests bizga nima uchun kerak edi? Joriy testlarni listini olish uchun. To'g'rimi? Mana bu joyda testlar nomer ketish kerak yoki ketma-ket ravishda. Bu ham chizib berish kerak mana. Mana misol uchun 4 ta, to'g'rimi? Buni ma'lum bir arrayga saqlashimiz kerak edi. Bu arrayimiz bizga to'g'ri javob, xato javob, qanaqa savollarda, qaysi savollarning qanaqa nomerlari bor, ya'ni mana bu nomerlar qanaqa, bu joydagi to'g'ri javob hammasini yig'adigan bitta array hisoblanadi. Oxirida o'sha array orqali biz nima qilamiz? Total pointsni chiqazib beramiz. Mana bu joydagi total pointsni. Tushunarlimi? O'shaning uchun bizga array kerak, tests degan array va current test, ya'ni joriy test kerak bizga. Tushunarlimi? Har bir test ishlagan paytda joriy test chiqib turishi kerak-ku mana bu joyda misol uchun. Birinchi test bo'lsa, birinchi testga taalluqli nimalar chiqishi kerak, ikkinchi test bo'lsa, ikkinchi testga. O'shaning uchun current testdan qo'yganman. Tushunarlimi? Buning tarjimasi joriy test. Xo'p, rendering functionsda bularni aytib o'tirishim shart emas. Qisqacha oddiygina narsalar yozilgan. Birinchi ishga tushadigan funksiyamiz bizda start creator hisoblanadi, ya'ni test creator hisoblanadi. Bu test creatorimiz bizda testni yaratib beradi. Bu yerda number 1 va number 2 yaratgan random number degan funksiyamiz orqali random bo'ladi. Buni ham tepada ko'rishlaringiz mumkin. O'zlaringiz bemalol get random operation orqali operatsiya keladi va bizga bitta test obyektini yaratadi. Test obyekti yaratilgandan keyin biz current testga o'sha testni joylashtirib qo'yamiz va test push degan, ya'ni testning, ya'ni boyaga aytgan global o'zgaruvchi bordi-ku, yo'q tepadagi test o'shanga push qilib, ya'ni arrayga oxiriga testni qo'shib qo'yamiz. Joriy obyektimizni qo'shib qo'yish orqali keyin start quiz appni run qilamiz. Ya'ni dasturimiz ishga tushish uchun nima qilamiz? Start beramiz. Keling endi nima qilishimiz haqida ozgina maslahatlashib olaylik. Xo'p, bizda random orqali sonlarni yaratdik, operatsiyani ham yaratdik va javoblarni ham yaratdik, to'g'rimi? Endi keyin qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Bu javobni bosish orqali bu natijani tekshirish, ya'ni to'g'ri haqiqatdan ham shu javob to'g'rimi yoki yo'qligini tekshirish. Tushunarlimi? Uning uchun kodimizga o'tamiz va kodimizdagi index.js faylga kirib, shuni ochamiz va yon tomonini yopib qo'ysak ham bo'ladi. Xo'p, keyin qiladigan ishimiz bizda nima bo'ladi? Biz funksiya yaratamiz, ya'ni javobni tekshirish funksiyasi bo'ladi. Tushunarlimi? Endi bu funksiyaning nomini yozaman, konstanta ko'rinishida check answer, ya'ni javobni tekshirish. Bu joyga nima keladi? Answerning o'zi keladi. Answerning o'zi keladi. Va bizga error function orqali console.log ga faqat answerning o'zini chiqazib bersin. Kelinglar. Answerning o'zini chiqazib bersin. Xo'p, mana check answer funksiyasini yaratdik. Bu funksiyamizning tarjimasi, ya'ni javobni tekshirish. Xo'p, endi buni qilishdan oldin bizi shu funksiyaga murojaat qilishimiz kerak. Ya'ni bu bosilgan payti shu funksiyaga murojaat qilish kerak, to'g'rimi? Xo'p, buni murojaat qilishi uchun bizi aynan mana shu chizib beradigan, shuni chizib beradigan funksiyani topib, aynan o'shani 10 klikiga shu funksiyani berib qo'yishimiz kerak. Tushunarli? Xo'p, buning uchun biz nima qilamiz? O'sha funksiyani topib olishimiz kerak. Bu funksiyamiz nima edi? Render answers edi. Mana render order number, render answers. Mana render answers degan funksiyani topdim. Keling, sizlarga shu kod yozishni yana ham oson qiladigan tushunchalarni aytib o'tsam. Xo'p, buning uchun bizi buni topish uchun juda oson yo'ldan foydalanamiz. Kodimiz juda uzun bo'lib ketishi ham mumkin ba'zi holatlarda. O'shaning uchun tepaga chiqasiz va go menyusiga o'tib, shu joyda mana go to fileni tanlaysiz. Mana go to file. Bu joyda qisqa klavish ham yozilgan ekan. Menda command p sizlarda har xil bo'lishi mumkin. Shu joyga kirib, shuni bosasizlar yoki shuni o'zini bossanglar ham bo'ladi. Tushunarlimi? Bu bizga o'zimizning joriy folder, ya'ni proyektimizning folder ichidagi turli xil fayllar ichida qidiruv amalga oshirishimizga yordam beradi. Tushunarlimi? Hozircha mana index.js faylda turibmiz. Xo'p, buning uchun biz hamma o'zgaruvchimizni topishimiz uchun nima qilamiz? Kuchukchani qo'yamiz. Bu joyda hamma o'zgaruvchimiz funksiyamiz hammasi bo'ladi. Endi mana bu joyga yozaman. Render answer. Tushunarlimi? Mana render answerimni mana topib berdi va o'sha enterni bosaman va o'sha funksiyaga men o'zim kursorni olib kelib tashlaydi. Tushunarlimi? Bu yana ham find qilishga, topishga yordam beradi. Xo'p, bizda endi result ko'rinishida umumiy oddiygina nima bor? Pustoy.
string ko'rinishda. Bunga unsverse'larni yig'ib, keyin inner html qilib, unsverse contentga berganmiz, to'g'rimi? Undan oldin nima qilganmiz? Unsverse'ni random, ya'ni random sonlar orqali nima qilganmiz? Aralash unsverse'larni yaratganmiz. Va undan keyin unsverse converter with html tags orqali buni convert qilganmiz. Tushunarlimi? Xo'p, undan oldin mana unsverse'larni map orqali unsver, ya'ni a va indeksi i. Tushunarlimi? Bu joyda mana variantsini olganmiz, oddigina i. Xo'p, endi bu unsverse box, to'g'rimi? Unsverse box bizaga bosiladigan bitta box. Mana bu joyga o'tadigan bo'lsak, qaranglar, shuni ustiga olib boraman va mana unsverse shuni bosadigan bo'lsa, mana nimaga olib keldim? Unsverse boxga. Demak, biz unsverse boxga 10 klik yozishimiz kerak. Tushunarlimi? Endi shu joyga 10 klik yozaman. Mana 10 klik va bunga nima yozaman endi? Xo'p, bunga quyidagicha yozaman. Bu nima oddigina JavaScript o'qiydigan kod hisoblanadi. Mana bu nimani ikkita ko'rsatmalarni ichi. Shuning uchun bizaga nima deymiz? Check answer. Answer. Answer deymiz. Ya'ni bu check answer nima bizada? Check answer bizani yozgan funksiyamiz. Tushunarlimi? Shu bilan nomlaringiz bir xil bo'lishi kerak. Check answer va mana check answer. O'shanga endi nima qilib olishimiz kerak? O'sha funksiyaning ichiga javobimizni berib olishimiz kerak. Uning uchun biz mana bunaqa ko'rinishda, ya'ni ES6 ni texnologiyasidan foydalangan holatda mana bu joyda foydalanganmizki, o'shanaqa qilib foydalanishimiz mumkin. Bu joyda mana bunaqa qilib bemalol yozib ketishim mumkin. A qilib bu o'zgarib ketdi, kechirasizlar. Xo'p, to'g'rilab qo'yamiz. Mana, tushunarlimi? Endi check answer funksiyamizga A ni jo'natadi. Xo'p, saqlanib qilaman va kodimizga o'tadigan bo'lsak, mana console'ga o'tib, nima qilaman? Bittasini bosib qaraman mana. Bosadigan bo'lsam 144 keldi, to'g'rimi? 159, 208, 207. Endi bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi keyingi qiladigan ishimiz haqiqatan ham shu javob to'g'rimi yoki yo'qligini bilish hisoblanadi. Endi bizlar bu answerimizni tekshiramiz. Xo'p, answerni tekshirishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Xo'p, birinchi navbatda buni to'g'ri yoki xatoligini bilishimiz uchun bizaga haqiqatdan ham to'g'ri javobni o'zi kerak, to'g'rimi? To'g'ri javobni o'zi bizda nimada bor? Ya'ni correct test. Biz yaratgan test creator funksiyasi yaratgan testni correct test degan obyekt kerak, to'g'ri? Ya'ni field kerak. Bu obyektning field kerak. O'shaning uchun nima qilamiz? Destructor sifatida o'shani olaman mana. Constant destructor sifatida current test, ya'ni current test bu globalni. Chunki current testga tenglashtirib qo'yadi-ku testni. O'sha uchun current testni olaman. Xo'p, endi correct answer bizada console.log o'shani ham chiqarib ko'raman. Correct answer. Va nimani chiqasaman? Duplicate qilaman kodni. Bu joyga bizga belgilagan answerni chiqasaman endi. Answer. Endi bizga ikkita, ya'ni to'g'ri javob va biz tanlagan javob chiqadi, xolos. Tushunarlimi? Kodimizga o'taman. Nimamizga web browserimizga o'taman va bu joyda yozaman. Mana 133 minus 9. Atayin xato javob belgilay. 3 bilan 6 4 bilan tugaydi. O'shaning uchun men nima qilaman? Yo'q, bu emas, kechirasizlar. 3 bo'ladigan bo'lsa. Mana bilan tugirgan, to'g'rimi? 4 bilan. Endi atayin 84 qo'yaman. Biz to'g'ri javob 124. Bu aytganimdek, indeks chest 99-chi qatordan nima? To'g'ri javobni chiqaradi bizada mana. 99-chi qatorda to'g'ri javob chiqadi. Bizada belgilagan javob esa 100-chi qatorda chiqadi. Tushunarlimi? Endi biz nima qilishimiz kerak? Mana bu correct status, ya'ni joriy testning to'g'ri yoki xato ekanligini bildiruvchi correct statusni o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Tushunarlimi? Buning uchun nima qilamiz? Agar javobimiz to'g'ri bo'lsa, deb yozamiz mana. If agar correct answer bilan answer answerimiz bizda tanlagan answer teng bo'ladigan bo'lsa nima qilsin? Bizadagi return sifatida nima qaytasin yoki return sifatida emas, oddigina console ga chiqarsin. Console ga nima chiqarsin? 1 ni chiqarsin. Bo'lmasa else yozamiz. Bo'lmasa nima chiqarsin? 0 ni chiqarsin. Tushunarlimi? 1 ni yoki 0 ni chiqarsin. Xo'p, o'tamiz va to'g'ri javobni belgilayman endi. 37 ko'pagan 9 3 bilan tugaydi. 3 bilan tugaydigan bitta javob bor. O'shaning uchun belgilayman. Bizda 1 degan chiqdi, to'g'rimi? Endi bitta refresh berib olib, chunki bizga keyingi savolga o'tmaydi-da, faqat shu savolda qoladi. 9 bilan 9 qolsa, 1 bilan tugaydi. O'shaning uchun atayin xato javobni belgilayman, 6. Bizga 0 qaytardi. Tushunarlimi? Endi biz nima qilishimiz kerak? Joriy, ya'ni joriy tests degan arrayimizdagi bizda tests degan array bor edi-ku, umumiy testlarni yig'ib turadigan array. O'sha arraydagini, ya'ni birinchi ishlagan savolimizga nima qilishimiz kerak? Nimasini
correct status, ya'ni to'g'ri javob statusini o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Buni bir qilib qo'yishimiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa. Agar xato bo'ladigan bo'lsa, true bo'ladi shu holatda. Xo'p, buning uchun nima qilamiz? Buning uchun bizga birinchi navbatda aynan o'shani topib olishimiz kerak bo'ladi. To'g'rimi? Biz hozir bu holatda buni qilishimiz mumkin. Ya'ni konstant qilib, oddiygina test deb oladigan bo'lsam, bu testim nima bo'lsin? Test degan arrayimning, ya'ni global turgan arrayimning 0-chi indeksdagi element bo'lsin, ya'ni 1-chi indeks, ya'ni 1-chi element, biz ishlab turgan joriy element, to'g'rimi? Agar bu shunday bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'ri bo'ladigan bo'lsa javobi, endi o'sha testni nima qilsin? Correct statusiga 1 ni qo'yib qo'ysin. Agar unaqa bo'lmaydigan bo'lsa, testni correct statusiga naq qo'ysin, 0 ni joylashtirib qo'ysin. Tushunarlimi? Xo'p, menimcha bu tushunarli bo'ldi deb aytaman. Keyingi davom etamiz va bu joyda nima qilaman? Console.logga mana bu testis bor-ku, globalni. O'shani chiqarib qo'yaman. Ya'ni ishlab bo'lganimizdan keyin chiqadi. Xo'p, endi bizda 66 plus 61 bo'ldi. Bizda 127 bo'ladimi? 127, mana to'g'ri javob. Endi testis array chiqdi mana. Ichida bitta obyektimiz bor. Nima bo'ldi? Correct status 1 ga aylandi. To'g'rimi? Agar men buni yana bosadigan bo'lsam, endi o'shani, ya'ni xato javobni oladida, endi buni 0 ga aylantirib qo'yadi. Tushunarlimi? Bu joyda mana 0 ga aylantirib qo'ydi, ya'ni xato javob. Xo'p, biz hozir ishlayotganimiz faqat bitta savol uchun bo'lyapti, to'g'rimi? Faqat birinchi savol uchun. Lekin agar bu savollar soni ko'payadigan bo'lsa, bizga nima kerak bo'ladi? Bizga kerak bo'ladigan narsa tartib raqami bo'yicha ishlashimizga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Bitta savolning tartib raqamini topib, o'sha bo'yicha ishlashimizga to'g'ri keladi. Xo'p, bizga tartib raqam bo'yicha nima bor? Bormidi? Mana bor. Order number. Tushunarlimi? Bitta savolimizni tartib raqami bo'yicha topish imkoniyatimiz bor. Tushunarlimi? Endi correct, ya'ni correct testdan nima qilaman? Order number'ni ham olaman. Order number'ni bu joyga qo'yaman va endi biz joriy testni topishimiz uchun quyidagi amaldan foydalanamiz. Xo'p, biz birinchi navbatda nima qilamiz? Constant nimani olamiz? Test yoki test emas. Temp tests. Ya'ni nima qilamiz? Temporary test, ya'ni vaqtinchalik ishlatadigan temporary, vaqtinchalik so'zini qisqartmasi ko'rinishda testlarimizni klon qilib olamiz birinchi navbatda. Temp tests yerda kechirasizlar, tests klon qilib oldik. Endi testlarimiz klon bo'ldi. Endi bundan nimani topamiz? Indeksni topib olishimiz kerak. Ya'ni qaysi savol, aynan qaysi savolni ishlayapmiz, o'shani topib olishimiz kerak. Buning uchun biz temp testsga bosamiz va arrayning find funksiyasi orqali foydalanamiz. Bu joyda nima bo'ladi? Bitta test degan olamiz va o'sha testning nimasi bo'ladi? Order number'i bizga yozgan order number'ga tengmi? Ya'ni joriy savolning order number'iga tengmi? Tushunarlimi? Tengmi? Tengmi deymiz? Aynan o'sha teng bo'ladigan bo'lsa, o'shani oladi. Tushunarlimi? Agar teng bo'lmasa, uni tashlab ketadi. Xo'p, find qilib bizga o'shani topib berdi. Endi nima qilamiz? Constant yoki buni to'g'ridan-to'g'ri nima qilishimiz mumkin edi? Find index, ya'ni find index orqali o'sha savolni find index, ya'ni indeksini qaytaradi. Tushunarlimi? Bu joyda mana indeksni oldik. Xo'p, endi temp tests bor-ku? Temp tests. Temp testsning o'sha indeksdagi elementi nima bo'ladi? Bizdan joriy ishlab turgan nimamiz bo'ladi, savolimiz bo'ladi. O'shani endi correct statusini aylantirib qo'yishim mumkin. Tushunarlimi? 1 bo'lsa 1 yoki 0 bo'lsa 0 ga. Xo'p, mana topib oldik. Endi bu joyga nima qilaman? Mana bu test deb yozganimni mana shu joyda yozaman endi. Test. Mana, tushunarlimi? Endi qarish o'shani oldik endi. O'shani oldik. Endi o'shani nimasini o'zgartirdik? Temp testdagi o'shani indeksini, ya'ni o'sha indeksdagi temp test o'shani indeksdagi mana testni oldik, joriy testni oldik. Endi o'sha testni correct statusini 0 ga yoki nimaga o'zgartiramiz? 1 ga o'zgartiryapmiz bu joyda. Tushunarlimi? Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Testsga nimani tenglab ketish bo'ladi? Temp testisini. Tushunarlimi? Temp testini tenglab ketish bo'ladi. Xo'p. Turib tursin. Mana shu joyga yozib qo'ysak ham bo'ladi. Temp testisini. Endi testisini chiqazamiz. Bizda ixtiyoriy savol bo'lishidan qat'iy nazar ishlayveradi. Ya'ni tartib raqami turli xil bo'lsa. Tushunarlimi? 15, 091, 4, 5 bo'ladigan bo'lsa, nima 0 bilan tugashi kerak. Buni bosadigan bo'lsa, mana error ham keldi. Bu joyda mana correct statusini 1 ga aylantirdi. Xo'p, endi javobimizni tekshiradigan funksiyamiz ishlayapti, to'g'rimi? Endi keyingi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Bizda keyingi qiladigan ishimiz mana bu joyda mana bitta javob nima qilsak, belgilaganimizdan keyin bu joyga buni chizib berish kerak. To'g'rimi? Buni chizib berish uchun endi boshqa funksiyadan foydalanamiz.
Darsimiz davom etishdan oldin sizlarga bitta narsani aytib o'tay. Bitta odamning bitta gapi bor ekan, aynan dasturchilar haqida. Aniq ismi yo'q, kim ekanligi shunchaki qayerdadir eshitgandim. Har qanday odam kompyuter tushunadigan kodni yozishi mumkin. Ya'ni kompyuter tushunadigan oddiygina console.log, hello world'ga o'xshagan kodni yozishi mumkin. Lekin haqiqiy dasturchi odamlar tushunadigan kodni yozadi deydi. Tushunalimi? Ya'ni bizani kodimiz bu gapdan kelib chiqib, odamlar tushunadigan ko'rinishga olib kelishimiz kerak. Bu holatda hozir nima bo'lyapti? Hamma narsalarimiz chalkash-chalkash bo'lib yotibdi. O'shaning uchun kodimizni clean yozishga harakat qilamiz, toza yozishga. Xo'p. Endi kelinglar shu holatning o'zida ham hozir kodimizni toza, ya'ni alohida funksiyalarga ajratishda qanaqa foydalanish kerakligi haqida ham qisqacha aytib o'taman. Xo'p, bizda nima bo'lyapti? Bizda bitta, ama mana shu joydagi, ama bizga nima qilyapti? Joriy testni topib beryapti. O'shaning uchun buni faqat bitta alohida funksiyaga olishimiz mumkin. Kelinglar, o'shani bitta funksiyaga olamiz. Constant get test, get test of, ya'ni testni olib ber, of tests, tests global, global array, array. Tushunalimi? Array. Get test of tests global array, global array. Ya'ni global arraydan, ya'ni global turgan tests degan arraydan menga testni olib ber deyapti. Tushunalimi? Endi buni olamizda shu joyga kopiya qilamiz. Bu joyda endi nimani ko'rmaydi bizda? Order number'ni ko'rmayapti. Tushunalimi? Order number bizga nimaga bog'liq? Current test. Ya'ni bu ham global o'zgaruvchiga bog'liq. O'shaning uchun buni bemalol bu funksiyamizni o'ziga ko'chirib o'tishimiz mumkin. Constant current test. Tushunalimi? Endi buni nima qilaman? Oddiy holatda turursin. Xo'p, yana bitta narsa, constant test deb yozishim mumkin endi, to'g'rimi? Get test of tests global array. Bizning dasturimiz yana ishlab turaveradi. Mana buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu joyda nima bo'lsin? 91 ko'paygan 62. Bu joyda 2 bilan tugaydi. 2 bilan tugaydigan bittasi bor ekan. Correct status, ya'ni to'g'ri correct status degan ko'rmadim deydi. Index.js 101 qator. Keling, o'shani bir ko'ramiz. 101 qator. Correct status. Ya'ni test deganda get. Mana bu joyda qaranglar. Bu joyda return qilib qaytarmagan ekanmiz. O'shaning uchun hech narsa qaytmadi bundan. Tushunalimi? Return. Tushunali bo'ldi? Endi yana ishlatib ko'ramiz. Oddiy xato bo'libdi. 40 ko'paygan 3. Oxiri 0 bilan tugaydigan bitta javob bor. 120. Yana topmadi. Type test is not defined. Ya'ni vaqtinchalik test degan nima dedi? Is not defined dedi. Temp test nechinchi qator? Index.js 103 qator. Xatolarni topishga harakat qilinglar, iloji boricha. Mana temp test sizga nimada? Yo'qda hozir temp test. Tushunalimi? O'shaning uchun bu nam foydalanmaymiz. Buni ham hozir tushuntirib o'taman. Buni qanaqa qilib qilsak bo'ladi. Tushunali? Mana test turibdi. Endi test nimas? Joriy testni o'zini chiqazaylik. Ya'ni to'g'ri javob yoki xato javob qilgan. Tushunali? Endi bosamiz. 51 ayro 150 ketdi. Bu katta son bo'lgani uchun 7 dan 1 ni ayiramiz va oxiri 6 ekanligini olamiz va topib qo'yaramiz. Tushunalimi? Mana correct status 1 bo'ldi. To'g'ri javobimiz oldik. Tushunali? Bu kodimizni nima qildik? Clean, ya'ni alohida funksiyaga olib yozdik. Bu tushunali endi. Buni nomiga ham bemalol kommentariy yozib ketsangiz bo'ladi. Mana tepasiga kommentariy yozib ketsangiz bo'ladi. Joriy testni olish uchun funksiya. Tushunali? Funksiya. Shunaqa qilib yozib ketaverasiz bemalol. Kommentariy. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz nima bo'lyapti? Bizda statusini tekshirish bo'lyapti, to'g'rimi? Statusini tekshirish. Bu statusni ham alohida funksiyada tekshirsak bo'ladimi? Bu funksiyamizning ham nomi xuddi shunaqa get status bo'ladi. Tushunalimi? Constant get status. Status. Mana get yoki get answer status bo'lsin. Answer status. Tushunalimi? Ya'ni bizning answerimizning statusi bo'ladi. Endi nima bo'lsin bu joyga? Checked answer bo'ladi. Ya'ni bizaga kelgan to'g'ri javob answer. Tushunalimi? Bosilgan javob. Checked answer tanlangan yoki chosen answer desak ham bo'ladi. Chosen ya'ni tanlangan javob, tushunalimi? Chosen answer. Xo'p, endi bu yerda nima qilamiz? Mana bu correct statusni ham olishimiz kerak. Correct statusni ham olamiz va bu joyda mana buni olishimiz kerak. Kelinglar, buni qilmasdan turib oddiygina yozaveraman. Mana return. Agar correct status, ya'ni correct answer, correct answer kechirasizlar, teng bo'lsa,
choose it answerga nima qilsin? Terminal operatorda foydalangan holatda 1 ni qaytarsin, bo'lmasa 0 ni qaytarsin deymiz. Tushunarlimi? Check answers shunaqa bo'lsin. Xo'p, choose it answer mana bu joyda choose it answer bo'lish kerak. Choose it answer va correct answer teng bo'ladigan bo'lsa 1 ni, bo'lmasa 0 ni qaytarsin. Tushunarlimi? Xo'p, endi buni ham alohida bitta funksiyaga olib qo'ysak bo'ladi. Constant answer status. Tushunarli? Answer status get answer status. Bunga nimani berib yuboramiz? Answerni berib yuboramiz. Ya'ni tanlangan javobni. Tushunarlimi? Buni ham choose it answer desak bo'ladi, lekin farqi yo'q. Answer bo'lsin. Umuman farqi yo'q. Answer status. Endi o'sha testsga nima qilaman? Testning correct answeriga, correct answer yoki correct statusiga, ya'ni correct to'g'ri javob statusida o'shanga answer statusini joylashtirib qo'yaman. Tushunarlimi? Answer status. Endi buni ko'radigan bo'lsak, bu yana oldingidek ishlayapti. Adashmasam. Xo'p, 31 ko'paygan 17 bo'lsa, oxiri bilan tugaydi. Mana bosadigan bo'lsa nima bo'ldi? Correct status. Status 0 keldimi? 31 ko'paygan 7 1 bilan tugaydi. 7 bilan tugaydi-ku, 3 emas-ku oxiri. To'g'rimi? Nima, xatolashmi? Mana 1 bo'ldi. Tushunarlimi? Demak, savolimiz ishlayapti. Xo'p, endi get answer statusni ham kelinglar buni ham alohida bitta funksiyaga almashtiraman. Mana bu funksiyaning o'zi nima bo'lishi kerak endi? Yo, buni emas, kechirasizlar. Check answer degan. Mana shu nima qilyapti? Aynan shu holat, bu holatni o'zi bizaga nima qilyapti? Answerni ya'ni qo'shib beryapti bizaga. Tushunarlimi? Statusini qo'shib beryapti. O'shaning uchun buni bitta funksiyaga ajratish mumkin. Bu funksiyaning ham nomi nima bo'ladi? Constant set status. Set status. Bo'l set status bo'lsin. Set statusga status keladi. Bu status nima bo'ladi? Ya'ni mana buni aytayapman, buni oladi va mana bu answer status bor-ku, xuddi o'shani chaqirib qo'yishimiz o'zi kifoya bo'ladi endi. Mana buni ham olaman. Bu funksiyamiz endi statusni oladi-da va statusni mana shu joyga qo'yib qo'ysak kifoya. Tushunarlimi? Endi bu joyda set status. Set status deganga answersni berib yuborishimiz o'zi kifoya bo'ladi. Tushunarlimi? Buni alohida funksiyaga ajratdi. Buni nimaga alohida funksiyaga ajratganimni keyin tushunasizlar. Bizada bu funksiya mana bu aytib o'tgan timeout bor-ku, o'tgacha tepada turgan timeout. O'shanga ham kerak bo'ladi. Ya'ni vaqt tugab qolsa, statusni avtomatik ravishda nimaga, ya'ni javob belgilamagan ikkinchi statusga qo'yib yuborishimiz kerak. Mana bu joyda aytib o'tganman statuslar haqida. Tushunarlimi? Mana correct status 2 bo'ladigan bo'lsa timeout, ya'ni vaqtdan yutqazilgan status hisoblanadi. Job davom etadigan bo'lsak, javobimizni bir tekshirib ko'ramiz, qanaqa bo'ldi? 234 57 57 177 qo'shadigan bo'lsak, 4 bilan tugaydi, 4 bilan degan, 4 bilan tugaydigan o'shalar qiymat bor. Buni bosib ko'raylikchi. Correct status. Correct statusga 194 ni qo'yib yubordim. Xo'p, demak bizada qandaydir xatolik bor. Xo'p, bu xatolik topish uchun nima qilaman? Get tests of global array. Test status get answer status check answerga nima answer statusini berib yuborishim kerak edi. Answerni berib yubormanku. Answer tursin, answer statusini berib yuborishim kerak, to'g'rimi? Keyin statusni set statusga berib yuborishim kerak va o'shandan statusni qo'shish kerak. Xo'p, endi boshqa ta'mir qilib ko'ramiz. 74 ko'paygan 2 147 yo 148. Mana bosadigan bo'lsam, correct status 1 bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, bizani kodimiz boyagi odam aytgandek, odam tushunadigan kod bo'ldi degan umiddaman. Xo'p, tushunarlimi? Mana uchta funksiyaga ajratdik. Get tests of tests global array, get test of tests global array, get answer status, ya'ni joriy answerning statusini oladi va set status orqali biz nima qilamiz? Statusni qo'shib qo'yamiz. Xo'p, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi keyingi bo'limimiz nima bo'ladi? Bizada mana bu pointsani chizib berish hisoblanadi. Endi pointlarni chizishdan oldin bizdan qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Bularni qanaqa qilish, qanaqa qilib chizish logikasini amalga oshirish hisoblanadi. To'g'rimi? Keling, sizlarga undan ham oldin qisqacha bitta narsani aytib o'tay. Xo'p, biz index HTMLga kiradigan bo'lsak, mana points content degan bo'lim bor. Bu points contentda aynan o'sha pointslarni mana bu o'rab turgan row bor-ku, o'sha o'rab turgan element UL hisoblanadi. UL ichida lila bor. O'sha ULning nimasi? Class name pointers content hisoblanadi. Va bu joyda mana har bir element'ga pointer va pointer success berilgan yoki pointer timer yoki pointer file. Bu muvaffaqiyatsiz, ya'ni to'g'ri javob topmagan paytda bu timer. Xato bo'lgan paytda,
nima vaqtdan o'tkazgan payti, bu success muvaffaqiyatlarni to'g'ri javob topgan payti. Buni stillar aynan o'shanga mos ravishda berilgan. Mana agar stillga kiradigan bo'lsak, stillda mana points content bo'yicha, mana points content točka pointer degani bor. Bu umumiy pointerlarga berilgan. Mana bu joyda background bor, background color va bu var orqali root variablesdan darkni olib kelyapti. Tushunalim? Bu dark qanaqa bo'ladi endi? Root variablesda qora rangda oddiy. Pointer success, pointer file va pointer timer. Bu joyda pointer timer o'zi shart emas. Buni o'chirib tashlasanglar ham bo'ladi. Men sal boshqacharoq mantiq qilganman keyin. O'shani sizlarga ham buni aytib o'taman. Xo'p, bu yerdagi contentni o'chirib tashladimmi? Mana turibdi-ku. Bu joyda timerni ham o'chirib tashlasam bo'ladi. Sababi pointerni o'zida aytganimdek background qora holati bor. Tushunalimmi? Mana aytib o'tdim-ku, pointerning o'zida qora holati bor. Agar shunaqa tursa ham, mana natija hech qanaqa o'zgarmaydi. Tushunalimmi? Endi keyingi qiladigan ishimiz bizga buni chizib berishimiz uchun kerak bo'ladi. Xo'p. Hozir bizda index.html faylimiz turib tursin. Index.js faylimiz bilan ishlaymiz. Yon tomonini yopib qo'yaman. Xo'p, endi qiladigan ishimiz nima bo'lsin? Bitta funksiya yaratamiz. Bu rendering funksiya hisoblanadi. Rendering funksiya qanaqa funksiya bo'ladi endi nomi? Constant render nima bo'lsin? Points. Mana render points. Oddiygina pointsdan chizib berish hisoblanadi. Tushunalimmi? Render points. Endi bunda ham xuddi shunga o'xshagan result bo'ladi. Chunki bunda ham nima qilamiz? Index.html ga mana bunaqa lilani jo'natamiz. Tushunalimmi? Bu lila qanaqa jo'natiladi? Endi bu lila bizadagi global test degan bor-ku, o'shani nimasi orqali, ya'ni correct status, ya'ni to'g'ri javob yoki xato javob ekanligi haqida ketadi. Agar 0 bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi? Boya aytib o'tganimdek, klassiga pointer failni beramiz. Agar 1 bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyda correct status 1 bo'ladigan bo'lsa nima beramiz? Bu joyda pointer successni beramiz. Tushunarlimi? Agar 0 bo'ladigan bo'lsa hech narsa bermay qo'yaveramiz. Pointerni o'zi bo'ladi. Xo'p, buning uchun nima qilamiz endi? Tabadagi funksiyaga o'taman. Mana render points testsga for ish degan funksiyasidan foydalanaman. Endi bu for ish degan funksiyasidan foydalangan holatda kodagich ochamiz va bu joyga testni olaman. Joriy bir bitta testni. Tushunarlimi? Endi o'sha test orqali nima qilaman? Mana bu resultga qiymatlarni qo'shib ketishim kerak. Xo'p, resultga qiymat qo'shish uchun nima qilaman? Xo'p, birinchi navbatda plus qilaman va mana bunaqa nima qilardik? ES6 texnologiyasida yaratilgan, mana buni foydalanish uchun qo'yaman shu joyga. Tushunarlimi? Bu yerda bitta li yig'ilishi kerak. Bitta li, mana bunaqa li. Aynan o'sha lilarning yig'indisini biz HTML ga jo'natamiz. Tushunarlimi? Inner HTML dan foydalangan holatda. Mana buni oldim. Va bu joyga ham o'tkazib turaman. Bu joyni ham tozalab yuboramiz va bu joyda navbatda endi bu yerga qo'yiladigan pointer bizga nimaga testsni nimasiga bog'liq bo'ladi? Correct statusiga bog'liq bo'ladi. Bu aytganimdek, buni ochaman va bu joyda endi JavaScriptdan foydalanishimiz mumkin, to'g'rimi? Test točka correct status agar teng bo'lsa, mana teng bo'lsa 0 ga, nima bo'lsin? 0 ga teng bo'lsa yoki teng bo'lmasa. Tushunarlimi? Agar 1 ga teng bo'lsa, deylik, 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa nima qaytaradi? Pointer success. Tushunarlimi? Pointer success. Agar unaqa bo'lmaydigan bo'lsa nima qaytaradi? Pointer nima qaytaradi? Mana bu joyda yozilgan, o'shandan ko'raverasiz nima fayl. Tushunarlimi? Pointer fayl. Pointer success va pointer fayl. Xo'p, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar unaqa bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni 0 ham 1 ham bo'lmaydigan bo'lsa, nima bo'lsin? Aynan shunaqa holati bizda sal muammo bo'ladi. 1 bo'ladigan bo'lsa, nima qiladi? Pointer failni qo'yadi. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, nima qilish kerak? 2 bo'lib qolishi ham mumkin-ku bizda correct statusimiz 2 bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun bu joyga yana bitta yozishimga to'g'ri keladi. Bu yozadiganim nima bo'ladi? Agar test correct status, test correct status endi 0 ga tengmi deb so'rayman. Agar 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, buni sal xato qilibman, kechirasizlar. Mana bu joyga qo'yilish kerak edi. Agar 1 ga teng bo'lsa buni, keyin so'raydi. Mana test correct status 0 ga tengmi dedi. Agar 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, shuni qaytaradi. Agar bu 0 ga teng bo'lmaydigan bo'lsa, oddiygina nimani qaytaradi? String qaytaradi. Tushunarlimi? O'shandagina pointerni o'zi qoladi, xolos. Xo'p, endi render pointsni chizib berish uchun nima qilamiz? Bu aytgan nima?
Points content degan bordi. Mana points content, ya'ni ULdan olingan mana points content klass orqali o'shani olamizda va inner HTMLga resultni qo'yishimizda o'zi kifoya bo'ladi. Tushunarlimi? Inner HTML o'shanga resultni tenglashtirib qo'yamiz. Tushunarlimi? Endi render pointsni qayerda chaqiraman? Check answerda chaqirsam, shuni o'zi kifoya. Mana check answer topish uchun boyaga aytganimdek, pinni bosaman va check answer deb yozaman. Va bu joyga set status statusini ham qo'shib bo'lgandan keyin nima qilaman? Render points. Xo'p, kelinglar shu joyga ham ozgina e'tibor qarataylik. Mana bu set status bor-ku, get text of test global arrayda olingan, to'g'rimi? Mana global arrayda olingan. Qani bu? Mana global arrayda olingan. Va o'sha correct status correct testdan order number'ni olgan va testni nima qilgan? Clone qilib berib yuborgan. Bu klon qilishimiz bizga testni o'zini o'zgartirishimizga nima bo'lmaydi, imkoniyat yaratmaydi. Biz faqat nimani? Temp testni o'zini, ya'ni joriy testni o'zinigina o'zgartiramiz o'sha holatda. Tushunarlimi? O'shaning uchun biz buni o'chirib turaman. Ana shu joyda ozgina yomon mantiq qilgan ekanman. Temp testni emas, to'g'ridan to'g'ri nimadan? Testni olamiz buni. Tushunarlimi? Testni olaman va mana shu joyga testni indeksini beraman. O'shani o'zgartirish orqali endi bizda to'liq nima ish qilinadi. Endi bu joyda mana chaqiraman. Render pointsni chaqirdim. Endi bizda menimcha ishlasa kerak. Mana bitta bosib ko'raman. Yo, ishlamadi. Qayerdadir xatolik bo'ldi. Yoki mana test is not defined. Index.js 130-qator. 130-qatorga tushamiz. Endi buni ozgina ko'rib chiqamiz. Xatoliklar bo'lsa nima qilmaylik? O'z xatolik orqali o'rganamiz. Test emas, tests ekan. Mana bu joyda buni o'chiraman va bosishni harakat qilib ko'raman. 51 ko'p qo'shilgan 37 nima bo'ladi? 88, to'g'rimi? Mana 88 ni bosish orqali nima olamiz? Yashil olamiz. Endi boshqasini bosadigan bo'lsam, qizil. Vaqt hali yo'q, vaqt bo'lmagani uchun hali nima bo'ladi? Qizil va yashil olamiz xolos. Tushunarlimi? Demak, buni ham to'liq qildik. Endi keyingi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Keyingi savolga o'tish bo'ladi. Xo'p, keyingi savolga o'tish uchun biz dasturimizni to'liq funksiyalarga ajratganligimiz uchun bizda juda oson bo'ladi. Biz bu funksiyadan keyin faqat test creatorni chaqirishimiz kifoya bo'ladi. Tushunarlimi? Bu qanaqa bo'ladi endi? Bizda joriy testni statusini oladi va joriy testga statusni qo'shadi, to'g'ri yoki xato javoblarni chizib beradi. Va test creatorni boshqatdan chaqirsak, bu nima qiladi? Bu bizga yana bitta yangi array yaratadi va testga push qilgan holatda start quiz appni chaqiradi va bu yana bizani ketma-ketligimizni davom etadi. Va dasturimiz juda oson ravishda ishlashni davom etadi, yana 68/123 bu katta bo'lgani uchun nima qilaman? 5 bo'ladi, oxiri 5 bilan tugaydigan javob beradi. Tushunarlimi? Mana o'zi avtomatik keyingi savolga o'tdi. Nimalar ham random ravishda tanlandi. 1.9 dan 88 ni oladigan bo'lsak, 1 bilan tugaydigan javob bo'ladi mana. Tushunarlimi? Endi xato javob ketaveradi. Tushunarlimi? Shunaqa ketaveradi. Eng yomon tomoni bizda shunchaki bu yerda limit bo'lmaydi-da. Mana ketadigan bo'lsak, buni hajmi o'zgargan holatda limitimiz oshib ketaveradi. Xo'p, yana bitta qilishimiz kerak bo'lgan narsa, joriy holatda birinchi uchtasi chizib turibdi, to'g'rimi? Endi buni ham yo'qotib qo'yaylik. Kelinglar. Bu ham shart emas endi bizga birinchi holatda pustoy bo'lib turursin. Buning uchun shuni o'chirib qo'yishimiz o'zi kifoya bo'ladi. Tushunarlimi? Mana yo'q sanaqa. Endi boshlaydigan bo'lsak, davom etamiz. Xo'p. Shu bilan endi quiz appning ikkinchi bo'limini ham yakunlaymiz. Bu joyda nimalarni qildik? Endi javoblarni tekshirish va buni chizib berish va keyingi savolga o'tish mantiqlarini qilib yakunladik. Yana bir bor hamma-hammaga assalomu alaykum. Shu bilan quiz appimizning ikkinchi qismi ham yakunlandi. Ushbu video sizga manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Ha, aytgancha kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Jiring-jiring.